va bundan tashqari bizada qavariq ko'pburchak degan tushuncha bor agar ko'pburchakning ixtiyoriy tomonida yotgan to'g'ri chiziq u hosil qilgan bitta yarim tekislikda barcha tomonlari yotsa bunday ko'pburchak qavariq ko'pburchak deb ataladi mana masalan hozir mana mana bu ko'pburchakk qaraymiz demak nima deyapmiz biz aytyapmizki ixtiyoriy tomonni olamiz ixtiyoriy tomonda yotgan to'g'ri chiziqni chizamiz masalan agar mana bu tomonni olib qaraydigan bo'lsak mana mana shu tomonda yotgan to'g'ri chiziq chizamiz bizada demak ikkita yarim tekislik hosil bo'ldi to'g'rimi birinchi yarim tekisligimiz mana demak yuqoridagi yarim tekislik hamda ikkinchi yarim tekisligimiz mana mana shu to'g'ri chiziq ajratgan pastdagi yarim tekislik to'g'rimi ko'rib turganimizdek har bitta tomonlari bitta yarim tekislikda yotmoqda boshqa tomonlarini ham masalan tekshirib ko'rishimiz mumkin masalan deylik agar mana bu tomon yotgan to'g'ri chiziqqa agar oladigan bo'lsak ko'rib turganimizdek hamma tomonlari bitta yarim tekislikda yotibdi ya'ni chap tarafdagi yarim tekislikda yotibdi to'g'rimi har bitta omonlaria ar mana shua qilib tekshirib ko'radigan bo'lsak biza ko'rishimiz mumkinki har bitta tomonlar faqat bitta yarim tekislikda yotibdi o'shaning uchun mana mana bu chap tarafdagi ko'p burchagiz bizani qavariq ko'pburchak deb ataladi agar mana bu o'g tarafdagi hozir ko'pburchakni oladigan bo'lsak deylik mana mana bu tomoni tomoniga hozir biza to'g'ri chiziq o'tkazadigan bo'lsak taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi to'g'rimi demak bizarda ikkita yani yarim tekislik hosil bo'ladi ya'ni yuqoridagi mana yarim tekislik hosil bo'ldi hamda mana bizda pastki yarim tekislik hosil bo'ldi ko'rib turganimizdek bir xil tomonlari bitta yarim tekislikda qolgan tomonlari ikkinchi yarim tekislikda yotmoqda to'g'rimi demak ushbu ko'pburchagimiz botiq ko'pburchak deb ataladi ana endi hozir to'r to'rtburchaklarni ko'rib chiqamiz to'rtta tomondan iborat bo'lgan ko'pburchak burchak deb ataladi to'rtta tomon yoki burchak bo'lishi mumkin o'shaning uchun buni uni burchak deb ataymi tushunarliga demak biza aytib o'tganimizdek ko'p burchak bo'lgani uchun tomonlari bir bilan kesishmaydigan bo'lishi kerak masalan agar mana bu to'rtta nuqtani tutlashtiradigan bo'lsak ko'rib turibmiz hech qaysi tomonlari o'zaro kesishmaydi shuning uchun bizada burchak hosil bo'ladi demak uni to'rtta burchagi bor hamda to'rtta tomonlari bor mana ko'rib turganimizdek bizda burchak hosil bo'ldi demak ushbu to'rtburchagimizni ikkita qo'shni bo'lgan tomonlari qo'sh tomonlari deb ataladi masalan a b ga qo'shni tomon a d tomon hisoblanadi tushunarlii masalan a b ga agar s d tomonni oladigan bo'lsa, ular qo'shni hisoblanmaydi ya'ni ular bir biriga tutashgan bir biriga yopishgan bo'lishi kerak agar masalan b s tomonni oladigan bo'lsa, b s tomonga qo'shni tomon s d hisoblanadi yoki a b hisoblanadi lekin b s tomonga a d tomon qo'shni hisoblanmaydi ular unda qarama qarshi tomon deb ataladi masalan a d ni oladigan bo'lsa, unga qarama qarshi tomon b s bo'ladi s d ni oladigan bo'lsa, unga qarama qarshi tomon a b bo'ladi hamda a uchiga b va d uchlar qo'shni s uchi esa qarama qarshi deyiladi masalan a uchni oladigan bo'lsak mana shu a uch yotgan tomonni oxiridagi yana bitta uchi unga qo'shni hisoblanadi ya'ni A ga b qo'shni hisoblanadi hamda d qo'shni hisoblanadi lekin s qo'shni hisoblanmaydi chunki u mana unga tutashib bo'lmagan boshqa tomonda yotibdi o'shaning uchun s uchni biza qarama qarshi uch deb aytamiz. masalan b uchini olib qaraydigan bo'lsak unga qo'shni bo'lgan uchlar a va s hisoblanadi hamda unga qarama qarshi bo'lgan uch d bo'lib hisoblanadi tushunarlia a s va b d kesmalar uning diagonallaridir ya'ni unga qo'shni bo'lmagan nuqtalarni tutashtiruvchi ke kesma uning diagonali deb ataladi ya'ni agar a nuqtani oladigan bo'lsak unga qo'shni bo'lmagan uch qaysi C, to'g'rimi agar mana shu a s ni tutashtiradigan bo'lsak bizda mana bitta diagonal hosil bo'ladi yoki d ni olib qaraydigan bo'lsak d ga qo'shni bo'lgan uchlar a va C va unga qo'shni bo'lmagan b agar mana shu d b ni tutashtiradigan kesma o'tkazadigan bo'lsak bizda yana bitta diagonal hosil bo'lgan bo'ladi tushunarli mana to'rtburchaklarni agar qaraydigan bo'lsak agar quyidagi ko'rinishga ega bo'ladigan bo'lsa ya'ni u qavariq agar botiq to'rtburchakni olib qaraydigan bo'lsak ko'rib turganimizdek demak uni to'rtta uchlari bor to'rtta tomonlari bor lekin diagonallari ko'rib turganimizdek mana ma shu to'rtburchagimizni tashqarisida yotibdi ya'ni tashqi sohada yotibdi demak qanaqa xulosa hosil bo'ladi qavariq ko'pburchakning diagonallari barcha diagonallar uning ichida yotadi hamda botiq ko'pburchakning ba'zi bir diagonallari uning tashqarisida yotadi tushunarligi mana endi hozir teoremani ko'rib chiqamiz qavariq n burchakning diagonallari soni ushbu formula bilan topiladi masalan agar burchakning diagonallari nechta deganda unda biz mana mana shu formuladan foydalanamiz masalan demak biza burchak bo'lgani uchun nimiz miz teng bo'ladi to'rtga teng bo'ladi to'g'rimi o'shanda biza burchak hosil bo'ladi nni o'rniga to'g'rini yozamiz demak to'rt ko'paytirilgan to'rt minus uch taqsim ikki hosil bo'ladi to'g'rimi demak to'rtdan uchni ayradigan bo'lsak bizada bir hosil bo'ladi to'rtga birni ko'paytiradigan bo'lsak to'rt to'rtni ikkiga bo'ladigan bo'lsa ikki demak to'rtburchagimizda ikkita diagonallar mavjud ekan demak mana bu to'rtburchakka qaraydigan bo'lsak agar bu diaganallarni topmoqchi bo'lsak demak darhaqiqat ularni ikkitaligini biz ko'rgan bo'lamiz to'g'rimi ya'ni qo'shni bo'lmagan agar ikkita uchlarni tutashtiradigan bo'lsak bizda diagonal hosil bo'ladi ko'rib turganimizdek to'rtburchakning ikkita diagonal bor agar uchburchak bo'ladigan bo'lsachi ya'ni nimiz uchga teng bo'ladigan bo'lsachi yana xuddi shu formuladan foydalansak bo'ladi to'g'rimi ya'n hozir nni o'rniga uchni beramiz uch, uch ko'paytirilgan uch uchdan uchni ayradigan bo'lsak demak qavs ichida de nol bo'ladi 0 nolga ko'paytiradigan bo'lsak suratda nol hosil bo'ldi nolikka ega bo'ladigan bo'lsak nol, nol demak uchburchakning diagonallari yo'q umuman yo'q nimaga chunki uni qarama qarshi uchlari ham yo'q uni uchta burchagi bo'lgani uchun har bitta burchaklar bir biriga qo'shni hisoblanadi to'g'rimi masalan m birni oladigan bo'lsak unga qo'shni bo'lgan uchlari n ikki va n uchdan iborat unga qarama qarshi bo'lgan boshqa uch yo'q o'shaning uchun bizada de umuman diagonal mavjud emas agar masalan beshburchakka qaraydigan bo'lsak unda uni iagonallari qaysi masalan n ga oladigan bo'lsak unda uni diagonallari mana quyidagilardan iborat to'g'rimi mana bizda mana bitta diagonal hosil bo'ldi hamda mana yana ikkita diagonal hosil bo'ldi bundan tashqari n 1 ni oladigan bo'lsak unda mana mana bu diagonalar bo'ldi yana hozir nechta bo'ldi bitta ikkita uchta mana to'rtta diagonal bo'ldi keyingisia n 2 ni qaraydigan bo'lsak ushbu diagonalimiz bor hamda mana mana bu diagonaln ham chizamiz ko'rib turganimizdek bitta diagonal ikkita uchta to'rtta hamda mana beshta diagonal hosil bo'ldi demak ushbu formulaga qo'yib tekshirib ko'rsak bo'ladi to'g'rimi demak nimiz beshga teng ya'ni bizada bitta ikkita uchta to'rtta besh tomon hosil bo'ldi to'g'rimi demak nimiz beshga teng ekan besh minus uch taqsim ikki hosil bo'ladi to'g'rimi beshdan uchni ayraydigan bo'lsak bizada ikki hosil bo'ladi surati bilan mahraji qisqarib ketadi ikki bo'lgani uchun demak bizada besh hosil bo'ladi demak beshburchagimizni diagonallar soni beshtaga teng ekan masalan agar murakkabroq ko'p burchak bo'ladigan bo'lsa masalan sakkiz burchakni oladigan bo'lsak unda har bitta diagonallarni chizib sanab o'tirmaymizku to'g'rimi o'shang uchun biz mana bu formuladan foydalanamiz demak mana mana bu sakkiz burchak uchun bizani diagonallarimiz soni o'sha nechiga teng bo'ladi sakkiz ko'paytirilgan sakkiz minus uch taqsim ikkiga teng bo'ladi sakkiz bilan ikki qisqarib ketadi to'rt to'rtga beshni ko'paytiradigan bo'lsak bizada de yigirmata demak sakkiz burchagimizni diagonallar soni yigirmataga teng teoremamizni hozir isbotlashga harakat qilib ko'ramiz demak isbotlash uchun biz quyidagi ishlarni amalga oshirishimiz kerak masalan istagan ko'p burchakni oladigan bo'lsak deylik m masalan burchakni oladigan bo'lsak demak uni qarama qarshi uchlari soni nechta n minus ta. mana bui hozir ko'ramiz Mana masalan to'r to'rtburchakn agar n 1 uchini oladigan bo'lsak unga qo'shni bo'lgan ikkita uchlari mavjud to'g'rimi demak biz hozir bitta mana ikkita uchlarni hisobga oldik demak bizada de hozir dastlabki berilgan uchimiz bilan biza hozir allaqachon mana uchta uchlarni hisobga olib bo'ldik to'g'rimi ya'ni uchta uchlardan biza umuman diagonal yasashimiz mumkin emas agar yana bitta uch bo'ladigan bo'lsa unda bizda qarama qarshi uch hosil bo'lgan bo'ladi demak burchagimizda mana mana bu n bir nuqtasi uchun faqatgina bitta qarama qarshi uchi hosil bo'lgan bo'ladi yoki bo'lmasam mana mana bu olti burchakk qaraydigan bo'lsak demak masalan hozir n ikki nuqtasini olib qaraydigan bo'lsak unga qo'shni bo'lgan uchlar n bir va n uchdan iborat demak unga qarama qarshi bo'lgan uchlar soni o'sha nechta ekan bir ikki uchta ekan demak burchak uchun istagan uchini olib qaraydigan bo'lsak mana mana shu istagan uch uchun n minus uchta qarama qarshi uchlar mavjud bo'ladi demak nima desak bo'ladi demak istagan uchdan burchak uchun demak biza nechta diagonal o'tqizsak bo'ladi n minus uchta to'g'rimi ya'ni mana masalan mana bu uchni olib qaraydigan bo'lsak burchak uchun n bir uchini olib qaraydigan bo'lsak unga qarama qarshi bo'lgan uch bitta to'g'rimi mana bu n uch uchi bunga qarama qarshi hisoblanadi demak bitta diagonal o'tkazishimiz mumkin to'g'rimi yoki bo'lmasa mana bu olti burchakni olib qaraydigan bo'lsak n ikki hozir uchidan biza nechta diagonal o'tkazishimiz mumkin har bitta qarama qarshi uchiga bittadan o'tkazishimiz mumkin to'g'rimi o'shanda bizda uchta diagonal o'tgan bo'ladi ya'ni n ikkidan biza mana bitta ikkita hamda uchta diagonal o'tkazdik demak har bitta uchdan ko'pburchakning har bitta uchidan biza faqat mana shuncha diagonal o'tkazishimiz mumkin endi keyingi uchlarga qaraymiz mana n ikki uchga qaraydigan bo'lsak bu yerdan ham xuddi shuncha o'tkazishimiz mumkin to'g'rimi ya'ni bitta bizda hozir qarama qarshi burchak hosil bo'lmoqda o'shaning uchun mana bizada yana bitta diagonal hosil bo'ldi demak hammasi bo'lib bizani ko'pburchagimizdan nechta uchlar bor nt uchlar bor to'g'rimi demak agar har bittasidan mana shunchadan diagonal o'tkazadigan bo'lsak bizada hammasi bo'lib n ko'paygan n minus uchta diagonal hosil bo'ladi to'g'rimi lekin agar yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak biza qo'shimcha diagonalni hisoblagan bo'lamiz to'g'rimi agar masalan n1 dan diagonal o'tkazadigan bo'lsak mana biza n 1 n uch tutashtiradigan diagonal o'tkazdik n2 ni olib qaraydigan bo'lsak to'g'ri tutashtiradigan mana diagonal o'tkazdik n3 ga qaraydigan bo'lsak biz hozir yana bitta diagonal o'tqazgan bo'lib qoldik to'g'rimi Yana bitta diagonal n 4 ga qaraydigan bo'lsak xuddi shunaqa yana bitta diagonal o'tqazgan bo'lib qoldik ya'ni biz hozir 2 babar ko'p diagonal o'tqzgan bo'lib qoldik o'shanig uchun bizla mamashu 2 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi tushunarigi mana endi hozir mavzuga doir bo'lgan bir qancha mashqlarni ishlab chiqamiz